Bu dehqonlar Dehlining qoq markazidagi Qizil qal'aga bostirib kirganlar. Minglab dehqonlar Respublika kuni nishonlanayotgan vaqtda Dehliga traktorlarda kirib kelganlar. Ular taklif etilgan qishloq xo'jaligi islohotlaridan norozilik bildirmoqdalar. Politsiya vaqtinchalik to'siqlarni kesib o'tmoqchi bo'lgan dehqonlarga qarata ko'zni yoshlantiruvchi granata uloqtirgan. Asosan Panjob va Haryana shtatlaridan kelgan dehqonlar noyabr oyidan beri Dehli tegrasida chodir qurib yashab kelmoqda. Ularning so'zlariga ko'ra, hukumat ilgari surgan takliflar o'zlarini yanada qashshoqlashtiradi. Bosh vazir Narendra Modi islohotlarni to'xtatib turish taklifi bilan chiqqan. Biroq dehqonlar islohotlarni butkul bekor qilishni talab etmoqda.